Vatandoshlarimiz O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistondan kelaman degan vatandoshlarimiz uchun aeroportdan kutib olishadi. Qulay tomoni, siz kelasiz, registratsiyangiz tekin, patentga pul yordam beradi va bilasizlarki, patent cheklari yangi yildan keyin ko'tariladi deyapti va patent cheklari tekin. Registratsiya, patent cheki, yotoq joy, трудовой договор lar hammasi mutlaqo tekin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qadrdonlar, akalar hamda opalar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, ishlar bilan charchashlar yo'qmi, jigarlar? Mana shu videoga to'xtatamiz, bitta layk, kommentariyani bosamiz. Bugun ish chiqaryapmiz Sankt-Peterburg shahridan. Vatandoshlarimiz O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistondan kelaman degan vatandoshlarimiz uchun aeroportdan kutib olishadi. Qulay tomoni, siz kelasiz, registratsiyangiz tekin, patentga pul yordam beradi va bilasizlarki, patent cheklari yangi yildan keyin ko'tariladi deyapti va patent cheklari tekin. Registratsiya, patent cheki, yotoq joy, трудовой договор lar hammasi mutlaqo tekin. Bu yerga olinadi ishchilar 18 yoshdan to 45 yoshgacha ishchilar, ham erkak, ham ayol, ham семейный пара lar olinadi ishga. Bemalol pastdagi nomerga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kelib ishlashlaringiz mumkin. Va yana Kronshtadt shahrida yana ishlarimiz bor. Хлеб zavodda mana hozir sovuq tushdi. Issiq joyda operator liniya. U yerga faqat ayol kishilar kerak bo'ladi. 4 ta ayol kishi bemalol ishlayman degan opalarimiz, singillarimiz bo'lsa, pastdagi nomerga ular ham qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Va inshaalloh borib ishlashlari mumkin. Assalomu alaykum, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Кор ҳаст дар Санкт-Петербург, кадоми ай Тоҷикистон, ай Ӯзбекистон, ай Қирғизистон омаданиай, дар аэропорт встречать мекунанд ва шумода регистратсияи бепул, ҷойи хоби бепул, трудовой договор бепул, чеки патент бепул ва сум дар патент ёрдам мекунад, ай ойликотон мегардонад, бародари азиз. Кадоми кор карданиай, мард, зан фарқ надорад, семейный пара омада кор кардантон мешавад, бародари азиз. Саломат бошед, раҳмат барои дастгириҳо, лайкҳоро мезанем ва ҳамин видеоро максимально поделиться мекунем. Аз души раҳмат, сог bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, jonlaringiz sog'.